Assalomu alaykum. YouTube kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoyimiz Yaponiya davlati va Yaponiyadagi hayot haqida. Yaponiyada Avliyo Valentin kuni qizlar mayl bildirib, sovg'alarni yigitlarga taqdim qiladilar. Bunday urf-odat qachon paydo bo'lgani aniq emas. Biroq yaxshi tarafi shundaki, to'y yigit o'zida dalda topib qizga taklif aytgunicha, qiz birinchi bo'lib to'yga roziligini aytib bo'ladi. Yaponiyada go'sht va baliq arzon turadi, ammo mevalar juda qimmat. Bir dona olma 2 dollar turadi, banan shodasi esa 5 dollar. Eng qimmat meva qovundir. Bir dona shirin qovunning narxi Tokioda 200 dollargacha boradi. Or-nomus Yaponiyada hali ham asosiy omil hisoblanadi, hatto siyosatda ham. Oxirgi premyer-minister saylov oldi va'dalarini bajara olmaganligi uchun iste'foga chiqishga qaror qildi. Undan oldingi vazirlar ham shunday yo'l tutgan edi. Yaponiya kichkina mamlakat bo'lishiga qaramay, bu yerda juda ko'p katta narsalar bor. Masalan, bu yerda dunyodagi eng qimmat ko'ngilochar bog'i Disney Sea bor. Shuningdek, dunyodagi eng baland Amerikacha tepaliklar ham mavjud. Yaponiyada qor odam 3 dumaloqdan emas, 2 dumaloqdan yasaladi. Bu yerda ham yaponiyaliklar ajralib turadi. Amerikada Coca-Cola bo'lganidek, Yaponiyada polkovnik Sadres yangi yilning asosiy ramzidir. Yangi yil arafasida yaponlar o'z oila a'zolari bilan birgalikda restoranlarga borishni va restoranda tovuq qanotlarini yeyishni xush ko'radilar. Yaponiyaning barcha shimoliy hududlaridagi shaharlarida qishda qor yog'ganda ko'cha va trotuarlar isitiladi. Shuning uchun yo'llar yaxlamaydi, qorni tozalashni ham keragi qolmaydi. Yaponiyada hozirgi kunda ham 30% to'ylar xuddi bizdagi kabi ota-onalar tomonidan uyushtiriladigan sovchilik va kelin ko'rishdan keyin bo'lib o'tadi. Yaponiyada sigaret chekuvchilar uchun liberal qonun mavjuddir. Aeroport hamda temir yo'l platformalaridan tashqari hamma joyda sigaret chekish mumkin. Yaponiya imperiya unvonini saqlab qolgan oxirgi mamlakatdir. Yapon imperatorlik shajarasida hech qachon uzilish bo'lmagan. Hozirgi kunda hukumat tepasida turuvchi Akihito eramizdan avvalgi 711-yilda Yaponiyaga asos solgan birinchi imperator Tizimunning avlodidir. Bu yil, ya'ni 2021-yilda Yaponiya 2676 yoshga to'ldi. Yaponiyada yagona markaziy isitish tizimi yo'qdir, hamma o'z uyini o'zi qo'ldan kelgancha mustaqil isitadi. Yaponlar doimo ovqat haqida gapiradilar. Ovqatlanayotgan vaqtda ham taomning mazasi haqida tinmay aytadilar. Ovqatlana turib taomning naqadar mazali ekanligi haqida aytmaslik hurmatsizlik hisoblanadi. Yaponiya monoetnik mamlakatdir, ya'ni aholisining 98%dan ko'prog'ini etnik yaponlar tashkil etadi. Yapon tili xushmuomalalikning bir necha pog'onasidan iboratdir. So'zlashuv uslubi ehtirom ifodalovchi, muloyim hamda o'ta muloyim muomala. Ayollar doimo ehtirom ifodalovchi uslubda, erkaklar esa so'zlashuv uslubida gapiradilar. Dunyoga mashhur Fuji tog'i xususiy yer hududida joylashgan. Hongyo ibodatxonasida 1609-yilda Syogon bu tog'ni ibodatxonaga hadya qilganligi haqida hujjat saqlangan. 1974-yilda Yaponiyaning oliy sud qozisi ushbu hujjat haqiqiy ekanligini tasdiqladi va tog'ni ibodatxonaning ixtiyoriga topshirishga majbur bo'ldilar. Chunki Yaponiyada shaxsiy mulk o'zgartirilmaydi. Yaponiyada oilalarning nomi yo'qdir. Buning o'rniga ular oilalarni raqamlar bilan belgilaydilar. Masalan, sentyabr oyi 9, dekabr oyi 12 deb ataladi. Yaponlar tashqi dunyoni xavfli deb biladilar va sayohat qilishdan cho'chib turadilar. Ularning fikricha dunyodagi eng xavfli mamlakat Amerikadir. Tokio dunyodagi eng xavfsiz shahardir. Tokio shunchalik xavfsizki, 6 yashar bolalar jamoat transporti bilan mustaqil ravishda bemalol foydalana oladilar. Bu haqiqatan ham fantastika. Yaponiyada delfinning go'shti yaxshi ko'rib yeyiladi. Delfin go'shtidan sho'rva, shashlik tayyorlaydilar. Ba'zan esa delfinlarni xomligicha ham tanovul qiladilar. Delfinlarning go'shti juda mazali, baliqnikidan farq qiladi. Yaponiyada transport to'lovi juda ham qimmat. Eng arzon metro chiptasi 140 yen turadi, ya'ni 1,5 dollar atrofida.
Yaponiyada avval erkaklarga xizmat ko'rsatiladi, so'ngra ayollarga. Restoranda ham oldin erkakka ichimlik olib kelinadi, ana undan keyin ayolga. Do'konlarda ham shu ahvol. Salomlashganda ham eng avval erkak kishi bilan so'rashiladi. Yaponiyada nafaqa juda ham kam. Davlat qaramog'ida yolg'iz qariyalarga beriladigan eng maksimal ijtimoiy to'lov 30 ming yenni tashkil etadi. Bu 300 dollar atrofida pul. Majburiy nafaqa sug'urtasi ham yo'q. Shuning uchun har bir yaponiyalik o'z qariligi haqida o'zi qayg'urishi kerak. Yaponiyada axlat baklari yo'q, chunki har bir chiqindi qayta ishlanadi. Chiqindilar 4 turga bo'linadi: shisha, yondiriladigan, qayta ishlanadigan hamda yondirib bo'lmaydigan turlar. Chiqindilarning har bir turi haftaning ma'lum kunida olib ketiladi. Shuning uchun ham axlatlar turlariga qarab haftaning ma'lum kuni tashlanadi. Bunday qonunga rioya qilmaslik jazolanadi va katta jarima solinadi. Taxminan bu jazo 1000 dollargacha borishi mumkin. Yaponiyada o'quv yili 1-apreldan boshlanadi hamda 3 semestrga bo'linadi. O'quvchilar apreldan iyulgacha, so'ngra sentyabrdan dekabrgacha va nihoyat yanvar oyidan mart oyigacha ta'lim oladilar. Yaponiyaliklar katta mashinalarni haydaydilar. Kichik hajmdagi city car avtomobillarni hattoki tirband Tokioda ham uchratish amri mahol. Biroq jiplar tiqilib yotibdi. Yaponiyada sovg'ani uni bergan odamning oldida ochish hurmatsizlik hisoblanadi. Sovg'ani keyinroq xoli qolganda ochish kerak. Yaponiya poyezdlari kechikmaydigan yagona mamlakatdir. Yaponiyada imzo o'rniga maxsus shaxsiy muhr bosiladi. Bunday muhr har bir yaponiyaliklarda bor va unda kun davomida ko'p marta foydalaniladi. Uni istalgan do'kondan sotib olish mumkin. Yaponiya va Xitoy iyerogliflari bir xildir. Ularning orasida ozgina farq bor xolos. Yaponiyada o'rta umr ko'rish davomiyligi dunyo bo'yicha eng yuqori o'rinda. Yaponiyada zo'ravonlik va odam o'ldirish jinoyatlari eng past ko'rsatkichga ega. Yaponiyada jinoyatchilarni qatl qilish jazosi saqlanib qolgan. Qatl qilish jarayonida mamlakatning adliya vazirligi ishtirok etadi. Yaponiyada talonchilik umuman sodir bo'lmaydi. Tashlandiq uylardagi narsalar qanday qoldirilgan bo'lsa, shunday turaveradi. Buni ko'rgan chet ellik sayyohlar hayron qoladilar. Yaponiyadagi telefonlarga kataklizm vaqtida millatni ogohlantiruvchi favqulodda tizim o'rnatilgan. Qandaydir halokat sodir bo'lganda kuchli ovozli signal ishga tushadi va odamlarga o'zlarini qanday tutishi kerakligi haqida tushunchalar beradi. Yaponiyada millat ajratish, irq ajratish hollari umuman kuzatilmagan. Yaponiyaning 3-da 2 qismi o'rmonlar bilan qoplangan. U yerda xususiy o'rmonlar kesilish taqiqlangan. Biroq Yaponiyada tropik o'rmonlardan olingan yog'ochning 40% iste'mol qilinadi. 1992 yildan 2002 yilgacha, ya'ni 10 yil davomida Yaponiya dunyodagi xalqaro yordam bo'yicha eng yirik donor hisoblangan. Bugungi kunda o'ziga ham shunday yordamga muhtoj bo'lgan Yaponiyani unutish kerak emas.